Mana qizlar, buni to'qib keldik qatorda oxiriga. Endi bu qatordan birinchi qatordan ikkinchi qatorga o'tish. Bu yerda ham bitta qoida bor. Agar shuni bajarsalaring, ishlaring tekis chiroyli bo'lib, choklaring bilimli chiqadi. Endi bu yerda bitta bug'doy chokimiz bor. Bundan emas, mana ikkinchisidan, shu ikkinchisini mana shu bug'doy choklar orasidan, bundan emas, mana bunisidan, ikkinchisidan shu yerdan olib chiqamiz. Bu tarafdan, orqa tomondan buni ilib, orqaga olib chiqamiz. Mana keyin buni mana shuni tagida qolgan mana bitta bug'doy choki mana vamiz bor. Shu vani o'rtasidan mana shu vani o'rtasidan kirib, orqasida ham mana bitta bo'rtik bor. Mana shu bo'rtikni tag qismidan chiqamiz. Keyin metal o'rtasida qolgizib turgan ipimizni sal tortib, mana shu o'rtasidan o'tkazib olamiz. Keyin ba'da hali olib chiqqanimiz ilmigimiz. Keyin bu ham turadi. Keyin mana shu yerdan ipimizni tortib olib chiqamiz. Mana olib chiqdik. Endi buni ham kuchugimizga kirgizib olib, endi ikkalasini birlashtiramiz. Yana bitta V hosil bo'ldi. O'rtasida ipni o'rtasiga qo'yib ketamiz. Endi mana shu bug'doyimizni mana tepa qismlariga emas, hali endi tepa qismiga to'qidik birinchi qatorda. Endi bu tepa qismiga to'qimaymiz. Mana shu bug'doylar hosil bo'ldi. Mana pastida shu bug'doylarni o'rtasidan kirib, mana orqa tarafiga qarasangiz, mana bo'rtikchalar bor. 1 2. Mana shu ikkinchisini ostidan chiqib, ipimizni olib 1,5 santimetrcha tortib, endi bularni birlashtiramiz. Yana shu bug'doyimiz o'rtasidan kirib, orqasida ikkita bo'rtikchaning ostidan chiqib, ipimizni olib, yana to'qiymiz. Mana qizlarjonlar, endi burchak chiqarish qoidasini o'rgataman. Ikkinchi sort trikotaj ipida shunaqa uloq joylar ham chiqib qolishi mumkin. Bularni kesib silliqlab tashlasaling, yanada ishlang, yaxshi akkuratniy bo'lib chiqadi. Mana shu bortigida o'rtasidan kirib, olib, chiqib, ikkalasini birlashtiramiz. Mana qizlar, belga qo'yib olgan edik-ku. Mana shu birinchi chok, bunisi ikkinchisi. Mana shu burchak chiqarish qoidasini boshlaymiz endi. Mana kirgizdik. Birinchisiga chiqardik. Keyin ikkinchisiga kirgizamiz, yana chiqaramiz. 1 2 3. Keyin buni qo'yib, birinchi kirgizganimizni olamiz. Keyin ikkinchisini ham olamiz. Yana xuddi shu jarayonda davom etamiz.
Mana o'rtasidan olib kelib turgan ipimizni biroz tortib qo'yamiz. Bu fokusda ushaverib turadi, ya'ni mana shu qolipimizni ushaverib, ya'ni aqa-baqa qiyshayib ketmasligini ta'minlaydi. Mana yana burchak qoidasiga keldik. Mana shu belgilagan joyimiz bu birinchisi, yonida ikkinchisi. Yana shu burchak qoidasini amalga oshiramiz. Mana bitta kirib olib chiqdik. Yana bitta kirib olib chiqib, birinchisini olamiz-da, keyin mana ikkinchi kirib olib chiqqanimizni ham keyin olamiz. Endi bitta qatordan ikkinchi qatorga o'tishda ham qoida bor. Buni yana bir eslatib o'tib ketaman. Mana tugatdik. Mana shu bir qatordan ikkinchi qatorga o'tganimizdagi qatorimiz, lekin mana bilingani yo'q, bir xil. Birdek bo'lib chiqqan. Endi buning uchun mana shu Vimiz mana, ya'ni mana shu qator davomi qoladi. Ikkinchisidan kirgizib olib chiqib, keyin mana Vni o'rtasidan kirib, bag'dagi bo'rttiklardan ham kiramiz. Ipimiz orasiga olamiz. Endi bag'dagini birlashtirib olamiz. Yana to'qishda davom etadi.